Assalomu alaykum, bu do'stona obunachilari. Mana yangi yil munosabati bilan firmamiz yangi yil uchun o'z aksiyalarini e'lon qildi. Aksiyalarga nimalar kiradi? Bu aksiyalarimizga mana ko'rib turganingizdek, murabbiylarimizni olgan har bitta mijoz uchun bittadan velosiped qo'shib beriladi, kaska qo'shib beriladi. Xudo xolasa yangi yilga yaqin yanada kuchliroq aksiya firmamiz o'zgasiga kiritgan. Xudo xolasa yangi yil kuponini yanada xudo xolasa xalqimiz uchun yengillik qilish uchun mana shunaqa aksiyalarni ko'paytiramiz. Assalomu alaykum, bugun Guliston obunachilari. Mana boya aytganimdek, ikkinchi videoni qo'yamiz dedik. Yangi yil arafasi, xudo xolasa yana aksiya qo'yildi. Bu aksiya nimadan iborat? Bu aksiya har bitta shu yerda ko'rib turgan skuterlaringizga har bittasi uchun, har bitta mijoz olingan skuter uchun bittadan velosiped, bittadan kaska qo'shib beramiz. Ya'ni farzandlari uchun bu sharoit, bemalol kelib har bitta skuter uchun bittadan velik olib ketishlari mumkin. Kuzatishda darsni davom etinglar. Xudo xolasa yangilik, yangilik yaqin yanada kuchliroq aksiyalar qo'yib sizlarni xursand qilishga harakat qilamiz. Hammalaringizni bu videoda kutib olamiz.